Assalomu alaykum, Huriya Anvar. Siz bilan Cifra Coach, Life Coach. Bugun biz siz bilan aynan 5-sana, 14-sana va 23-sanada tug'ilgan insonlar haqida gapirib o'tdik. Bulardagi energetika bu keladi, bu 5 kodi ekan. Endi esa sizga ma'lumotlarni berganman. Podpiska tugmasini bosib kontentimdan ko'rsangiz, ko'pgina ma'lumotlarni berdim. Endi esa sizga qo'shimcha, ya'ni 5 energetikasini, alximiyasini, ya'ni qanday boylik alximiyasi borligi haqida ma'lumot beraman. Diqqat bilan quloq soling. Bu aynan 1-apreldan so'ng 25-yilda yana ham energetikamiz kuchayadi va bu ilmlar aynan mana shu energetikaga to'g'ri keladigan ilmlar, kuchli ilmlar. Shuning uchun tirik va vibratsiyasi kuchli ilmlar. Shuning uchun diqqat bilan quloq soling, podpiskani bosing, like tugmasini bosing. Aynan siz nechinchi sanada tug'ilgansiz bemalol yozib qoldiring. Siz haqingizda ham albatta joylayman. Qarang, bularda risk plus ozodlik plus harakat teng izobiliya ekan. Endi qarang, 5 kodi ostidagi insonlar, bu odamlar boylikka risk qilish va yangi imkoniyatlarni qo'lga kiritish va albatta uni ishlatish orqali erishar ekan. Ulardagi eng zo'r kачество, sifat bu mobillik, harakat va albatta har bitta narsadan, yangilikdan foydalanish ekan. Endi qarangki, bu insonlardagi bu xususiyatlarda ishlatgan paytida ular eng katta muvaffaqiyatlarga erishar ekan. Eng asosiy narsasi, risk qilgan paytida nima qilish kerak? Masalan, boshqalar qo'rqadigan narsalardan bular qo'rqmaydi, lekin bular emotsiyaga berilgan holatida erkinlik, ozodlik, bir xotirjamlik bo'lmasa, ular risk qilmaslik kerak. Hissiyotlarga berilib, noto'g'ri risk qilishi bu aynan ularda omadsizlikka olib keladi. Endi esa yana ham aytmoqchi bo'lgan, muloqotchi va ijtimoiy muloqotga usta. Hamma bilan muloqot qila oladi, lekin ular boshqa insonlarga moslashib, ular bilan muloqot qilib, ularning qalbiga quloq solib, faqat ular uchun yashab ketsa, bular yana xaosga tushib qolishadi. Uchinchisi esa ular o'zini talantini, o'zini iste'dodini yer olamiga to'g'ri energetikada taqdim etmaganligi uchun, ular qutqaruvchi roliga o'tib qolganligi uchun bu energetika noto'g'ri oqimga ketadi va bu insonlar albatta xaosga tushib